Hafta avvalida bo'lib o'tgan faollar yig'ilishida viloyatimiz hududlarida aholi turmush farovonligini yanada yaxshilash borasidagi ishlar ko'lamini oshirish, aniqlangan kamchilik va muammolarni bartaraf qilish yuzasidan viloyat rahbari aloqador tashkilotlar mutasaddilariga qator vazifalarni belgilab berdi. Jarayonda qatnashgan muxbirimiz dastlabki lavhada shu haqda so'z yuritadi. Kuni kecha yurtboshimiz Ichki ishlar vazirligining kengaytirilgan hayat yig'ilishida huquq-tartibot sohasidagi ishlar ahvolini tahlil qilib, kelgusidagi vazifalarni belgilab bergan edi. Ushbu vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi rahbari tomonidan 3ta yo'nalish bo'yicha ishchi guruhlar tuzilib, hududlarda o'rganishlar olib borishi belgilandi. Shunga asosan kunning 2-yarimida viloyat hokimligida hududlarda 3 yo'nalish bo'yicha yo'l harakat xavfsizligiga oid choralarni tanqidiy ravishda qayta ko'rib chiqish va ushbu soha darajasini keskin oshirishga bag'ishlangan ishchi guruhining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bunda viloyat rahbari respublikadan tashrif buyurgan ishchi guruh a'zolarini tanishtirish bilan birga hududlarda amalga oshiriladigan ishlarga alohida e'tiborini qaratdi. Xususan yo'l transporti bilan bog'liq ko'ngilsiz holatlarni oldini olish, bu borada aniqlangan muammolarni joyida bartaraf etish, shu orqali yo'l transporti hodisalarini kamaytirish bo'yicha yangicha yondashuvlarni ishlab chiqish yuzasidan vazifalar belgilandi. Tuman hamda shahar hokimlari sektor rahbarlariga ushbu yo'nalishdagi ishlar bo'yicha ishchi guruhi bilan uchrashgan holda amalga oshirilgan ishlar bilan tanishtirish va takliflar berish bo'yicha topshiriqlar aytildi.